Namanganda Mingbuloqdan akamiz, mana mebelchi Rasuljon akamiz 17 Pro Max telefonimizdan olishdilar. Xo'p, oylik to'lov 336 ming so'mdan boshlang'ich to'lov chiqdi. Bonusiga bitta barabanni aylantirib beryapmiz, aka. Aylantiraveraylikmi? Qaysi birini olaylik? Qaysi tarafdan? O'ngdan, chapdan? Bo'laveradi. Bo'laveradimi shu, aka, yo boshqa olaylikmi? Bo'laveradi, bo'laveradi. Bo'ldi, aka, mana akamizga onlayn aylantirib beryapmiz. Onlayn xarid qilgan mijozlarimizga ham shunaqa qilib o'zimiz ham barabanni aylantirib chiqarib beramiz. 12 ta viloyatdan ham ishtirok etsalaring bo'laveradi konkursimizga. Bitta telefon olasizlar, naqdga yoki nasiyaga, barabanimizni aylantirasizlar, chiqqan sovg'a sizlarga bo'ladi. Xo'p, mebelchi Rasuljon akamizga nima chiqdi ekan? Xo'p, termopat termizimizdan chiqibdi akamizga. Oo, aka, qarang, normal narsa chiqdi aka sizga. Katta termizimizdan chiqdi, ham termiz, ham tifol bo'ladi aka sizga. Bu ham bonus sifatida ketyapti. Buni ham доставка si bepul qilib chiqarib yuboramiz aka. Bemalol ishlataverasiz aka, yaxshi kunlar ishlatasiz, nasib qilsin. Sizlarga ham shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib, 12 ta viloyatdan bemalol ishtirok etsalaring bo'laveradi, chiqarib beraveramiz доставка.